Operatsiya tayinlanayotgan paytda man yig'lab olganman. Chiqib ketaman, qila olmayman. Assalomu alaykum hammaga. 2 hafta muqaddam bariatriya amaliyotini o'tkazgan 180 kilolik opamizda juda xursandchilik va o'zgarishlar bilan murojaat qildilar. Opam, qanaqasiz? Xushvaqt bo'linglar. Men bularni shunchalik doktorliklarni bilmagan ekanman. Nima odamlarni o'lganlarini ham eshitdim, boshqa bo'lganlarni ham eshitdim, lekin bularni YouTube'da tekshirib, nazorat qilib keldim. Lekin qilgan ishimda mingdan mingga roziman, qilib bergan operatsiyalariga roziman. Men 12 kunda 12 kilo ozdim. Yana anaqa beradigan nima edilar? Narkoz beradigan. Narkoz beradigan akamizga ham katta rahmat, o'zlariga olganlar. O'zimni yengil, yaxshi, rostdan ham hayotga qaytganga o'xshayapman. Saxrim ham bor edi, 7,5 ga tushdi. Ey mashalloh. Xudoga shukr, Allohga behisob shukr. Keyin o'ylab bir qildiradigan bo'ldim. Даже operatsiya tayinlanayotgan paytda men yig'lab olganman. Chiqib ketaman, qila olmayman. Qo'rqoqmanmi, endi o'zim bilmayman, lekin hamma anaqa ilhom berdi, shu yerda doktorlar bilan gaplashdim, tushuntirishdi. Hammasi yaxshi. Allohga behisob shukr. Hammanglarga rahmat. Hozir endi yetmayman. Yana ota bunaqa sevirmaydi. Katta vazn bilan kelgansiz. Katta vazn bilan kelgan edim. Hozir o'rtoqlarim bilan tog'larga borishga ham o'zim intilaman. Oldin borsa qolib ketaveramdi. Deb lopillab, pishillab, terlab, ana lohasi qisqdi. Hozir qachon boramiz deb o'zim ana taklif kirityapman-da.